O'zbekiston hokimlari Telegramdagi va Instagramdagi Zebot TV taqdim etadi. Janob hokim, biz siz bilan juda jiddiy gaplashishimiz kerak. Saylovda yutganingizdan beri shahar tiklash uchun bir sinam tikmadingiz. Shahar dabdala. Yerlarda ishlatilgan shpritslar yotibdi. Mana bu yo'lni qarang tavba qildi, mashina o'tmaydi ko'batdan. Va o'tgan yildagi qishdan qolib ketgan muzni ham tozalamadingiz. Bizda hatto qurilish tugatilmagan hech qayerga bormaydigan ko'prik bor. Va uni ustiga katta radioaktiv maxluq butun markazni buzib tashyapti axir. Janob hokim, iltimos, bir marta bo'lsa ham shahar uchun biror narsa qiling, iltimos. Bir daqiqa kutib turing. Aytgancha, men oqib ketayotgan neftni ham o'chirmadim.